Assalomu alaykum Beko'z kanalining aziz obunachilari. Sizlar bilan bugun Qashqadaryoning eng go'zal joylaridan biri bo'lgan G'eylon qishlog'iga sayohat qilamiz. G'eylon qishlog'i ko'rganda nafaqat aqlni shoshiradigan tabiati, balki samimiy, mehribon hamda mehmondo'st odamlar bilan boshqa joylardan ancha farq qiladi. Shahrisabzdan 80 km uzoqlikda joylashgan bu qishloq haqiqiy mo'jizaning o'zi. Тебе пою я песню эту. Lekin bu boshlanishi. Azizlar, video oxirida siz ko'rmagan eng ajoyib manzaralarni ko'rsataman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring hamda videomiz sizga manzur kelsa, albatta like tugmasini bosing. Azizlar, G'eylon qishlog'iga sayohatimiz davom etadi. Ko'pchiliklaringizga tanish G'eylon qishlog'iga borayotgancha Hisorak suv omboridan o'tiladi. Albatta Hisorak suv omborida joylashgan kemalar bor. Buni ko'pchiligingizga tanish. Bu yerdagi atmosferani, qanchalik bizga adrenalin berishini birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Azizlar, kemaga uchishingizdan oldin albatta xavfsizlik kamarini taqishingiz mumkin hamda bu yerdagi qonun qoidalari bilan tanishib, keyin bemalol uchishingiz mumkin. Богат коврами, хлопком, хлебом, цветущий край, зеленый град, друзья, кто в Шахрисабз небом мы просим. Bu kemada birinchi uchishim bo'lganligi sababli biroz hayajonlandim, lekin o'ylaganimdan ham ko'p adrenalin berdi. Шахрисабз, Шахрисабз, тебе пою я песню эту. Azizlar, kemadagi sayohatimiz juda ham adrenalinga boy bo'ldi. Albatta G'eylon qishlog'iga kelsangiz, Maraka suv omboriga to'xtab, albatta kemalarga uchishinglarni tavsiya qilaman. Maraka dam olish maskanidan so'ng esa biz yo'limizni davom ettirishga qaror qildik. Azizlar, sizlar ko'rib turgan hozirgi kadrlar bu G'eylon qishlog'iga ketish yo'li hisoblanadi. Albatta ko'rib 0 dan 10 gacha baho beringlar. Endi muzikali tanaffus e'lon qilamiz. Ingillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani. Kechagidek hamon esimda, har soniyat har on esimda. Nihoyat 3,5 soat deganda G'eylon qishlog'iga ham yetib keldik. Azizlar, G'eylonga tashrif buyurishingizdan oldin albatta mashinangizga e'tibor berishingizni xohlardim, chunki G'eylon qishlog'i yer sathidan bir necha kilometr baland bo'lganligi sababli chiqish biroz qiyin. Manzilimizga 300 metr qolganda afsuski mashinamiz chiqmay qoldi, chunki uning ichida men bordim. Albatta tog'da dam olishni dachasiz tasavvur qilish qiyin. Shuning uchun biz ham soat 6 da zakaz qilgan edik. Lekin muddatidan yarim soat oldin borganimiz sababli ungacha oilamiz bilan voleybol o'ynab turdik. Azizlar, va nihoyat mana shu dachamizga ham kirib oldik. Albatta dachamiz pulga arziydigan ideal holatda ekan va menga juda ham yoqdi. Eng yoqqan tarafi bu yerda kirib kelishingizda albatta basseyn hamda haqiqiy yovvoyi tulki oilasi bo'ldi. Ichida kamida 4-5 ta tulki hamda bolalari bo'lganligi sababli kirayotmadim. Qashqadaryoga kelish uchun sabablar to'g'ri, juda ham ko'p. Lekin bunisi
Hayzlar 3,5 soatlik yo'l yurgandan so'ng esa bu manzara ostida bitta uxlab olmasam bo'lmasdi. Va nihoyat uyqudan turdim, hattoki 1 soat uxlagan bo'lsangiz ham ancha tiniq bo'lib uyg'onar ekansiz. Undan so'ng esa birinchi qiladigan ishim to'g'ri oshxonaga yugurish bo'ldi. Va tovoqni olib yo bismillah deb ovqatni oldim-da, to'g'ri jiyanlarimni oldiga bordim. Yuqoridagi uzoqdan syomka qilgan tulki bolasi oldimda ertalab chiqib qoldi. Hayzlar bu yerga kelishimdan oldin men oilamga va'da bergandim. O'z qo'llarim bilan qozon kavib qilaman deb. Nihoyat menga kapkir navbati berildi. Bismillah deb birinchi kartoshka archishdan boshladim. Hayzlar qolganini video davomida ko'ringlar. Наливай чайханчик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы? Пиала идет по кругу, аксакалы смотрят в мир. Рады гостю, рады другу, здесь застолье, но не пир. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Hayzlar ovqatimiz ham pishdi. Ko'rinishi va ta'mi
judayam delicious and tasty chiqdi. Наливай, чайханчик чаю вместо крепкого вина. Ha izlar, safarimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bugun sizlar bilan yana bir go'zal maskanni ko'rdik va tabiatidan bahramand bo'ldik. Eng muhimi tabiatni asraylik, uni toza saqlaylik. Chunki bu go'zalliklar barchamizga berilgan boy. Agar sizlarga bugungi videomiz yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizning har bitta like va izohingiz menga yanada ko'proq joylarga borib ko'rishga va sizlarga ko'rsatishga kuch beradi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.